Assalomu alaykum va rahmatullohi va taolo va barakatuh. Bayramlar bilan hammangizga. Ro'zani yakuniga bir hafta qolgandan boshlab kechirim so'ramoq va Mayapki minnatdorman. 88 bilan yanglashdik. Shuning uchun men sizdan kechirim so'rab Bayramda. va boringizga shu SMSni uzr so'rab, boringizga shukur Bor. Kelinglar. Shunchaki ularning borligi uchun va menga ham. Agar Bir dana bir dana bor. Qo'ng'oq bora. Agar o'zingizga qaytsa Mana, endi nima So'rovay. Shunchaki ularning borligi uchun va menga ham Mana jaryoning bo'yi. Agar men ularni qatoriga kirsam, agar o'zingizga qaytsa marra sizniki, xayolingizda yo'q odamlarga ham jo'natib qo'yavering. Zero ular sizni eslashingiz va ularni yodda saqlayotganingiz Keyingi yil Ramazon oylarini Allohim hammamizni Alloh taolo o'zi yetirsin. va ibodatlarimizni o'z dargohida ajr savobini Allohning o'zi barchamizga mukammal aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. So'zimdan yanma ko'rasiz. Shundan yanma ko'r. Agar o'zingizga qaytsa marra sizniki, xayolingizda yo'q odamlarga ham jo'natib Davron jo'ra. qo'yavering. Zero ular sizni eslashingiz va ularni yodda saqlayotganingiz sezsin. Alloh Toza chiqdi, toza. va ko'plab ibodatlarimizni o'z dargohida ajr savobini Allohning o'zi